Bugungi hikoyamiz haligi ko'pchilik aytadi-yu, niyatga bog'liq. Niyating qanday bo'lsa, amal ham shunga yarasha bo'ladi degandek. Bugun bir hikoyamiz shu niyatga, niyati yaxshi va yomon shunga o'xshash bir hikoya. Bir podshoh bor ekan. Bir katta bir masjid qurdirishni boshlabdi-da. Shu masjidni qurdirishdan oldin butun aholisini yig'ib shu masjidga hech kim hech qanaqa yordam qo'shmasligini so'rabdi. Ya'ni bir dona g'ish bo'lsa ham yoki bitta taxta bo'lsa ham yoki bo'lmasa hattoki kelib ustachilik qilib yordam berishlikka ham xohlamadi. Ya'ni hamma narsa o'sha podshohni o'zini molidan bo'lishini xohlabdi. Xullas, masjidni qurdirib bitiribdi haligi podshoh. Qurdirib bitirgandan keyin masjid eshigiga katta qilib chiroyli harflar bilan o'zining ismini yozdirib qo'yibdi. Yozdirib qo'yib, o'sha kuni kechqurun uxlaganda tushida osmondan bir farishta tushib, o'sha podshoh yozilgan taxtada yozilgan ismini o'chirib tashlab o'rniga bir ayolning ismini yozib qo'yibdi. Haligi bu tushni ko'rgan podshoh cho'chib uyg'onib ketibdi-da, soqchilarni chaqirib, soqchilarga aytibdi: "Borib masjidda ko'ringlarchi, meni ismim yozilgan holda turibdimi yoki boshqa ism yozilganmi? Shuni bilib kelishligi uchun soqchilarni yuboribdi." Soqchilar borib kelib, "Yo shohim, siz qanday yozdirgan bo'lsangiz, o'shanday turibdi" debdi. Podshoh shunda o'ylabdi-ki, "Bu tush shunchaki uzuq yuluq, oddiygina tush ekan" deb o'ylabdi. Shu kuni yana kechqurun uxlabdi. Ikkinchi kuni yana uxlaganda yana o'sha holat takrorlanibdi. Yana o'sha farishta tushibdi, o'sha podshoh yozilgan taxtadagi ismini o'chirib, o'rniga bir ayolning ismini yozib qo'yibdi. Bu holatni ko'rib podshoh yana taajjublanibdi-da, yana soqchilarga buyuribdi: "Borib ko'ringlar, meni ismim yozilgan holatda turibdimi yo'qmi?" Soqchilar yana borib kelibdi, podshohga aytibdi: "Yo podshoh, siz qanday yozdirgan bo'lsangiz, o'sha holatda turibdi" debdi. Va 3-chi kun ham yana shu tushni ko'ribdi. Qanday bo'lsa, o'shanday holatda ko'ribdi. Lekin bu safar podshoh o'sha farishta yozgan ismini eslab qopti. Ertalab turibdi-da, yana aytibdi, yana soqchilar borib kelib, "Yo, siz aytganday turibdi, yozdirganday turibdi" debdi. Va aytibdiki, "Mana shu ismli ayolni topinglar" deb buyuribdi. Soqchilar shu ismli ayolni topib kelibdi. U ayol ham qari bir kampir ekan, yosh o'tib qolgan. Hali kampirni olib kelgandan keyin podshoh so'rabdi: "Ey kampir, sen masjidga qanday foydang tegdi, qanday yordam qildingki shunaqa shunaqa bo'lyapti" deb haligi kampirga aytibdi. Kampir aytibdi: "Yo podshohim, men hech qanday yordam qilganim yo'q." Podshoh shunda yana aytibdi: "Allohga qasamki, sen nima ish qildingki shunaqa shunaqa bo'ldi. Menga ro'y-rost eslab-eslab gapirgin" debdi. "Aytgin" debdi. Ali kampir: "Siz hech kim yordam bermasin deb buyruq chiqargan bo'lsangiz, qanaqa qilib men yordam beraman? Oddiy bir kampir bo'lsam, qanaqa qilib yordam beraman? Lekin bir narsa qildim" debdi. Podshoh: "Xo'sh, nima qilding?" deb so'rabdi. Shunda Ali kampir: "Masjid qurilayotgan joydan o'tib ketayotganimda o'sha masjidga ishlatiladigan g'ishlarni, yog'ochlarni tashiydigan eshagini ko'rdim, bog'lab qo'yilgan ekan. O'sha eshak chelakdagi suvga intilayotganligini ko'rdim. Shuncha harakat qilardi, lekin u satildagi suvni icholmasdi. Haligi eshakni chanqaganligini bildim, rahmim keldi-da, o'sha chelakdagi suvni o'sha eshagini oldiga surib qo'ydim.
Ve eşek o'sha suvdan qonib-qonib ichdi. Maza qilib ichdi. Shu bitta qilgan ishim shu. Boshqa hech qanday masjidga qo'l urganim yo'q, yordam berganim yo'q, hech narsa qilganim yo'q debdi. Shunda podshoh aytibdi, "Ha. Sen o'sha eshakka suv bergan bo'lsang, buni Alloh uchun qilding. Lekin menchi men masjidni qurdirishimdan maqsad bu masjid kimniki deganida bu masjidni falonchi qurdirgan deyishlarini xohlab men shu masjidni qurdirdim. Mana gap qayoqda ekan?" debdi-da o'zini ismi yozilgan yog'ochni olib tashlab o'rniga o'sha ayolni, o'sha kampirni ismini masjidga yozdirib qo'ygan ekan. Shunaqa ekanlar, do'stlar. Aytishadi-yu, har bir narsa niyatga bog'liq. Niyat bo'lsa, o'sha niyat amalga oshsa, albatta Alloh taolo buni ajrini beradi. Bu ayol ham, bu kampir ham xuddi shunday. Alloh uchun eshagini suvardi. Yoki bo'lmasa, eshakda hech qanday bir manfaat yo'q, maqsad yo'q. Masalan, eshakni sug'urganingiz bilan u eshak sizga hech nima qilib bera olmaydi. Shunchaki bunga rahmi keldi, Alloh uchun qilganligi uchun ham Alloh taolo ana shu masjidga shu ayol ismini muhrlab qo'ydi. Podshoh esa o'zining manfaatini o'ylab, ertaga o'tib ketganidan keyin bu masjid falonchiniki deyilishini xohlab shu ishni qilgan edi. O'shaning uchun ham Alloh taolo bu podshohning ismini masjidda yozilishini xohlamadi. Shunaqa. Sog' bo'linglar.